Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Aziz vatandoshlar, bugun sherlar jangi turnirimizni mana o'tkazib bo'ldik. Birinchi отборочный турини, отборочный тур 3 yoki 4 bo'ladi. O'zingizlar ko'rdinglar, fikringizni kommentariyada yozinglar, o'qidim. Shu hamma kamchiliklarimizni aytinglar shu kommentariyada. Hammasiga oydinlik kirgizamiz deb aytdim. Ko'pchilik kommentariya qoldiribdi. Buning uchun rahmat, be'tibor qolmaganingizlar uchun va sizlarning savollaringizni hozir zametkamga yozib qo'ydim va shular haqida gaplashamiz. Eng birinchisi do'stlar, agar sizlarga qiyin bo'lmasa, hozir bittadan like qo'yib, o'zingizlarni kommentariyalarni yozsanglar, ushbu videorolikni do'stingizlarga podelitsa qilsanglar, bundan juda ham xursand bo'lardim, chunki aynan biz boshlagan ish juda ham katta ish. Hali borib o'zingizlar ko'rib guvohi bo'lasizlar. Moddiy qilib aytganda qo'llab-quvvatlashingizlarni juda ham xohlagan bo'lardim va o'ylaymanki, qo'llab-quvvatlaysizlar. Uchun rahmat Addushi. Endi sherlar jangiga keladigan bo'lsak, bu loyiha qayerdan oldingiz, o'g'irladingiz, ruslardan ko'chirdingiz degan gaplar ham ko'p bo'lyapti. Qaysidir ma'noda to'g'ridir. Hozirgi kunda Pop MMA juda ham rivojlanyapti ruski YouTube'da. Bir necha ligalar chiqqan, Hardcore, Top Dog, Nasha Dela, Punch Club va Hokazo juda ham ko'p. Lekin o'zbek YouTube'da hali bunaqangi loyiha chiqqan yo'q. Ulardan birinchi bo'lib manch qorishimni bilibdim va shuning uchun men yillar davomida harakat qilganman. Nima uchun yillar davomida deganimga hozir oydinlik kiritib ketaman. Biz bundan 3 yil 4 yil oldin aynan shu MMA sport turida juda ko'p qiziqib, har xil turnirlarga borib yurardik. Когда было мне 15 лет, отец попал в автокатастрофу. С того времени мама была в больнице каждый день у отца. Lekin ming afsuski, endi 3 yil 4 yil oldingi bo'lgan gaplar, ming afsuski biz bola faqatgina yutqizardi turnirlarga borib. Faqatgina proxodnoy bo'ylab ular. Faqatgina biz turnirga kimnidir podeshka qilish uchun kelamiz, u bola yutqizardi. Nima uchun? Chunki trenerlar yo'q edi. Chunki o'zimizda ligamiz yo'q edi. Shunda bir misol qilib o'tmoqchimanki, o'sha paytlar bundan 3 yil 4 yil 5 yildagi oldin Qirg'izistonlik bola juda ham mashhur bo'lgan. Aynan MMA'da. Nimagaki ularda o'zini ligasi bor edi. Bu liga WEF hozirgi kunda 200 dan ko'p, 200 dan ortiq adashmasam, o'zining turnirlarini o'tkazgan. Mana shu WEF'da juda ko'p Qirg'izistonlik bola urushib opt olib, katta-katta ligalarda o'z urush qilyapti. Bulardan biri M1, Fight Nights va hokazo va hokazo. Daj UFC'ga ham ko'p qirg'iz bola chiqib ketyapti. Va ularda zo'r trenerlar bor edi avvaldan. 3 yil 4 yil unga mana jirg'al, juda ham ko'p trenerlar. U trenerlar aynan bola qiziqqan bolalarni olib, ularni shu trenirovka qildirib, mana shunaqangi o'zlarini ligasida urushtirib, ular opt olib, keyin dash bo'lib chiqib ketergan. Mana hozirgi kunda qiz bola, daji Qirg'izistondan chiqqan qiz bola UFC'da eng katta, to есть chempioni. Biz kelardik avval turnirlarga, o'zbek bola tap proxodnoy bo'yga chiqadi, tap yutqizadi va xafa bo'lib ketardik. Asnovnoy shu foydalangan, endi foydalangan deysham to'g'rimiz. Juda ham ko'p Kavkazdan, mana Chechnya, Dog'iston, Ingushetiya bola mana shu vaziyatdan qanaydir ular unumli foydalanishgan. Shu proxodnoy bo'ylarda shu o'zbeklar chiqardi, ularni urib o'ziga sherdoq qilardi. Chunki u paytda bizni bolalarda ayb yo'q, misol ular qiziqqan, shu bayes bo'laman deb, sportga qiziqqan, urushqoq bolalar bo'lgan.
Lekin ularda imkoniyat bo'lmagan, trenerlar bo'lmagan, zal bo'lmagan, qayerda bor trenovka qilish kerak yoki aynan liga bo'lmagan, o'sha ligada chiqib urush qilib opt olish uchun shunaqa narsalar bo'lmagan do'stlar. Hozirgi kunda mana bundan juda ham xursandmiz. Juda ham ko'p trenerlar bor, o'zbek trenerlar. Bulardan qadrdonlarimiz bizni Maks Buldashev, Bek Isak, Najmiddin Hajayev. Bular hozirgi kunda shu aynan sport şu MMA turunu judayam mukammal rivojlantirishyapti. Aynan o'zbek o'zimizni vatandoshlarimizni ichida. Bu albatta quvonchli, quvonarli holat. Abdulyo Hamidov mana hozirgi kunda O'zbekistonda nomer 1 bayetsi. O'sha paytlar mana shu yerda Sankt-Peterburg shahrida trenovka qilib yurgan. Bek Isakovda, Najmiddin Hajayevda trenovka qilib, mana hozirgi kunda uje Eaglesda urush qilyapti. Oldiga qo'yib qo'ygan maqsadi UFC-ga borish. To'g'risi poddержит qilamiz, UFC-gacha boradi. Demoqchimanki, juda ham ko'p vaqtida mana shu bizni vatandoshlarimiz xohlashgan, lekin imkoniyat bo'lmagan. Hozirgi kunda ham aminmanki, bolalar bu shunchalik qiziqadi mana shu MMA sport turiga, lekin imkoniyat yo'q ularda. Qayerda trenovka qilish kerak bilmaydi. Qayerda chiqib o'zini ko'rsatish kerak? Shu liga birorta bir o'ziga shu mentalitetiga yaqin ligalar yo'q. Lekin ligaga mana shu qaysidir soravnovaniyaga chiqib o'zini ko'rsataydisa imkoniyat yo'q. Mana shunaqa narsalarni o'ylab, aynan shu Sherlar jangi R3 Fighting Championship to'ylab, shu ligani chiqardik. Maqsadimiz aynan shu MMA sport turini rivojlantirish. Chetdagi yurgan bolalar bo'sh vaqtida sport bilan shug'ullanishsin. Bo'sh vaqtida ichib yoki kafeda kayf qilib yurish kerak emas yoki bir o'zingizlar xabardorsizlar, diniy ekstremizm har xil nimalar bor, oqimlar, yo'nalishlar bor. Shularga kirib ketmasin, sport bilan shug'ullansin, o'zini kelajagini yaratsin degan maqsadda mana shu ligani qildik. Bilasizlar, sport bu soxtanda sog'lom aql deydi. Shuning uchun ushbu ligani yaratdik va ushbu ligani xudo xohlasa borgan sari rivojlantirib, uni kuchliroq qilamiz va barcha o'zbek bolalarni sportga, MMA'ga qiziqadigan bolalarni taklif qilamiz. Welcome, kelinglar, o'zingizlarni mahoratingizni ko'rsatinglar. Endi juda ham ko'p uchraydigan savollardan bittasi qanday qilib sizni ligangizga chiqishimiz mumkin, o'zimizni ko'rsatishimiz mumkin. Buning uchun biz odborishni tur qilyapmiz. Mana kechagi kun odborishni tur tugadi. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, 100 dan ko'p bizni vatandoshlarimiz keldi. Kimdir to'g'ri opti bor, kimdir avval sportchi bo'lgan, lekin qanaqangidir vaziyat bo'lib, imkoniyat bo'lmay, oilaviy sharoiti to'g'ri kelmay, mana shu sportni tashlab ketgan bolalar bor. Hozir kunga kelib, aynan mana shu bolalar "Davay biz chiqamiz" deyshapti. Yoki kimdir qiziqadi, ko'chada urush qilib yurganu mana shu o'zini MMA da ko'radi mana shu bolalar, mana shu kelib urush qilmoqchi. Eng muhimi, do'stlar, ko'chada urush qilish kerak emas. O'zini mahoratini ringda ko'rsatsa, bu juda ham foydali. Birinchidan o'sish bo'ladi. Ikkinchidan o'zi ham maza qilib, nimatsam bo'ladi. O'zini maza qilib urush qiladi ringda, ko'cha-ko'yda emas. Bu ko'cha-ko'yda urush qilish birinchidan to'g'ri emas, chunki biz Rossiyadamiz. Bu yerda o'zlarini qonun-qoidalari ko'chada urush qilish bu juda ham noto'g'ri. Chunki juda ham ko'p sportchilarimiz ko'chada urush qilib yurib, hozirgi kunda mana turmalarda o'tirishibdi. Bu o'ylaymanki noto'g'ri. Shu maqsadda bu ligani yaratdik va shu ligada qatnashmoqchi bo'lganman. Juda ham ko'p savollardan bittasi, birinchi qilib yozib qo'yganman, bu ligada qanday qilib qatnashsak bo'ladi? Bu ligada odborishni turlar o'tkazyapmiz, do'stlar. Kechagi kun mana aytib o'tganimdek tugatdik. 130 dan ortiq yurtdoshlarimiz kelishdi. Bulardan 100 ta yurtdoshlarimizni tanlab oldik va bular o'rtasida o'zi kart tuziladi. Keyin biz ikkinchi odborishni turimizni YouTube'da ko'rasizlar, tez kunda xudo xohlasa. Keyin uchinchi odborishni tur o'tkazamiz, xudo xohlasa, keyin Moskvada ham bitta odbor qilamiz. Bu sekin-sekin hammasi bo'ladi. Eng muhimi, do'stlar, bizda hozirgi kunda finansiyaviy muammolar ko'p, chunki bitta turnir o'tkazganimizga men lichni o'zimni oldimdan 500 ming pul sarfladim turnirga. 500 ming pul sarfladim. Oktagonimizni sotib oldik. Endi juda ham ko'p rasxodlar bor. Shuning uchun bu turnir o'tkazish birinchidan oson emas, ikkinchidan
Nima desam bo'ladi? Chiroyli urvinda o'tkazish kerak, chtobi YouTube'da ko'rishinglar uchun. Mana sizlar qo'llab-quvvatlashinglar uchun, sizlar uchun sochni kontent bo'lishi uchun. Bu hammasi xarajat. To'g'ri aytishlar mumkin, misol mana reklama qilgan, reklamadan pul ishlab buni, nu, rivojlantirsa bo'ladi deb. To'g'ri, reklamadatlar ham yo'q emas, bor. Ko'p daj aytsam ham, lekin ko'p joyda nezdarovi reklamalar. Buni alohida e'tiborga olib qo'yishingizni xohlagan bo'lardim. Eng birinchi reklamalardan bittasi bu finansiyaviy piramidalar ko'p chiqishyapti, o'zi reklama qilib beringlar deb, yoki bukmekerskiy kompaniyalar. Nu, to'g'ri, ular normal pul taklif qilishadi, lekin o'ylaymanki, o'zgina bizni o'zbekchilikka to'g'ri kelmaydigan reklama datillar hozir kunda ko'p. To'g'ri, mana hozir Salampayda reklama qilyapmiz, chunki bu haqiqiy biznes va hech kim bunda aldanib qolmaydi. Yoki halol kolbasalarni, Lazzat Food'ni reklama qilyapmiz. Alibaba internet magazinini. Agar reklamadatlar bo'lsa, chiqinglar. Mana telefon raqamini ekranlarda ko'ryapsizlar, mana shu telefon raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Endi hozir sportni biz rivojlantiryapmiz deb kartamizni chiqarib qo'ysak, o'ylaymanki, bu maqsadga muvofiq bo'lmaydi, sizlar noto'g'ri tushunishingiz mumkin. Chunki bu hammasi xarajat. Joy kelyapti. Endi bu masalani bilan ochiq oydin gaplashganim uchun joy kelyapti. Sportchilar kim qatnashaman deyapti, ulardan vznos tariqasida qanaqangidir kichkina pul olinyapti, чтобы hech bo'lmasa bizni arenda pulimizni yoki boshqa syomochni gruppani pulini qoplash uchun. Unda ham shu bayetslardan olingan shu pul baribir shu bayetslarni o'ziga ketadi. Nimagaki ularda reklamni integratsiyasi, ularda rivojlanishi, Instagramni raskrutka qilish, ular haqida mini filmlar olish va hokazo va hokazo va hokazo. Qanaqangidir maqsad, nu, kichkina pul mana shu taraflarga ham sarflanyapti. Chunki bizni syomochni gruppa ham hozirgi kunda 5 tadan ko'p bo'la ishlaydi. Ular ham oylik olish kerak. Xullas, oson ish emas bu. Chetdan oson ko'rinishi mumkin, lekin na samom deyil, po faktu oson ish emas. Nashod reklamadatlar man tushuntirdim, aytdim. Agar siz na samom deyil sportga qiziqsangiz, rivojlantirishga yordam bermoqchi bo'lsangiz, ushbu raqamlarga murojaat qilib yordam berishingiz mumkin. Yoki misol biznesingiz bu to'g'ri zaimna bo'lish kerak. Biznesingiz bo'lsa, nu ko'p akukalarimiz bu biznesmenlar. Shu ligani rivojlantirish uchun biz sizni biznesingizni reklama qilishga tayyormiz. Demak, agar shunaqa sizda tilak bo'lsa, bemalol. Men hozir to'g'ri aytsam, uyolyapman bunaqa gaplar gapirishga, lekin nu bu shunday-da do'stlar. Aytyapman-ku, bitta turnirga men 500 ming sarfladim. Endi u ikkinchisini, uchinchisini, 10ta, 100ta qilish kerak bunaqa turnirdan. Har doim 500 ming man sarflamayman, chunki o'zimda ham oila bor, boshqa muammomiz ko'p o'zimizda ham. Так что, do'stlar, o'ylayman-ki, hammasini to'g'ri tushunasizlar. Keyin yana savollardan bittasi, Rustam aka, siz bu ligani то есть Osmon olib qilyapsizmi? Dokument hujjat taraflari qanaqa? Bayetslar birorta joy sinsa, travma olsa, unda nima bo'ladi deb. To'g'ri, bu gaplarni ham bilamiz. Bu haqida ham ancha o'ylandik. Hozir kunda men Aleksandr Smirnov, Boyvoy Samba'ning prezidenti, lichna meni o'zini yordamchisi qilib, vitse-prezident qilib oldi. Shu haqida ham ozgina o'z video rolikni qo'yib beraman, ko'ringlar, keyin suhbatimizni davom ettiramiz. Uje savollarga keyin javob beraman. Videoni ko'ramiz. Demak do'stlar, bugun sherlar jangi haqida, shu loyiha haqida juda ham ko'p narsani bilib olasizlar. Shu bilan bir qatorda hozir Aleksandr Sergeyevich to'g'riga keldik. Najim aka? Yo'q, assalomu alaykum. Tushuntiring, qayerga keldik? Nima qilamiz? Biz mana bugun hozir Aleksandr Sergeyevich degan meda prezident Liga Boyvoy Sambani prezidentini oldiga keldik. Bugun dalsha qolgan o'zingizlar ko'rasizlar. Qolgan o'zlar. Mana shu yerda hozir chaqiramiz, tepada turibdi. Aynan, karabinimiz hozir. Hozir chiqib hammasini o'zingizlar ko'rib guvoh bo'lasiz. Mana shu yerda mana Здравствуйте. Мана. Рад видеть. Здравствуйте. Здравствуйте. Все хорошо. Мы готовы уже. Александр Сергеевич, познакомьте себя, Александр Сергеевич. Да. Хочу представиться. Я являюсь президентом Лиги Боевого Самбо Северо-Запада. Вот уже 20, 11 лет, как этим занимаюсь.
и делал очень много турниров по профессиональному боевому самбо. Также вырастил очень много спортсменов. Участвовали мои спортсмены и в М1, и вы ездили в Америку. И очень много силы, крови, пота я на это все дело потратил. И вот теперь, как бы сказать, хотелось бы представить вам за моего заместителя, который очень много сил отдает спорту, очень-очень много сил и средств, чтобы для воспитания молодых спортсменов, воспитания средних спортсменов, то есть делает турниры. И он вообще, как бы сказать, молодец в этом плане, именно спортивном, и хороший человек, то есть. Поэтому я хотел предложить ему, я уже предложил, как бы, стать моим заместителем. И вот теперь уже официально я представляю всему спортивному миру, который нас видит, что Рустам будет заместителем президента Лиги боевого самбо Северо-Запада и будет уже официально делать. Раньше он делал турниры, как бы сказать, скромничал все. А вот теперь уже официально, поэтому поздравляю тебя. Спасибо, Александр Сергеевич. Да. Буду оправдывать ваше все доверие. Дальше больше будем вместе расти. Спасибо. Ну теперь по жизни пойдем. Да, пойдем вместе. Доверие. Да. Буду стараться, да, вместе. У вас много сил. Помогать друг другу. Да, здоровье, молодость у вас все впереди. Сейчас новые технологии, новые подходы к спорту, то есть, которые мы уже ветераны, может быть, и не догоняем, может быть, и не сможем. То есть, но в душе мы все равно остались любителями спорта. Мы будем его продвигать, мы будем его всем пропагандировать, то есть здоровый образ жизни, как бы сказать, против этих всех болезней, чтобы поменьше было вон аптеки вон на каждом углу уже, чтобы больше спортивных залов было для спортсменов, чтобы это было доступно, дешево, чтобы спортсмены наши выступали везде, чтобы стали по версии профессиональной лиги боевого самбо чемпионами России, чемпионами мира, чемпионами Европы. То есть я думаю, что в скором будущем мы такие турниры будем любительские собирать. Да, то конечно, есть, конечно. Потому что, да, все хотят какое-то звание, не какое-то, а высокое звание должности получить. А чем плохо чемпионы России по профессиональному боевому самбо? И с ним уже больше общаться будут везде. Захочет там какая-то организация пригласить на бой. То есть, и, соответственно, и ставка на него финансовая будет больше. Потому что он является там чемпионом мира. Или он просто там 5 боев, там 5 побед. В таких турнирах ребята будут по-любому расти, это мы знаем, как профессионально, да, правильно, вот этого части. Конечно, будем стараться, чтобы у нас что-то получилось. Да, вот это из-за пандемии много что какие-то планы сорвались. Но вот это, как вот эта плохая болезнь, пандемия, это обязательно пройдет. Наступит хорошие времена. И спорт будет только развиваться. Но для этого, конечно, мы должны стараться вместе работать, да, продвигать этих ребят. Ну, главное, молодежь увлекаться, да, спортом, да, ну, а не всячески вот. Ну, пандемия, как говорят китайцы, где есть начало, есть конец, поэтому, да, тут, как, да, бы сказать, конец, все равно конец будет. Да, конец. То есть, и я думаю, что очень скоро, потому что, ну, я думаю, что так, да, потому что, ну, вакцина уже тут, это почти каждый там будет скоро сделана. То есть, ну, я считаю, что все там хорошее скоро. Только впереди. Да. Все, да, хорошее все только впереди. Спасибо вам еще раз. Буду оправдывать. Я тоже поздравляю тебя. Я буду всегда помогать, как могу, то есть буду на стороне. Пойдем вместе по жизни, по спортивной. Будем. Мы же не будем на это октагон и ринги выходить. Все это для ребят, для, да, молодых. Естественно. От них что мы требуем? Чтобы они тренировались, готовились. И, как вы сказали, уважали свои соперники. Уважали соперников, старших уважали. Все. Человек, который выступает и боец, он не будет плохие дела делать на улице. То есть у него просто нет времени, нету, как бы сказать, обижать слабо. То есть подойти какой-то пинка дать кошке или там ребенку или бабке, то есть бабусе, то есть у него другие совершенно, у него хватит времени на ринге там. Конечно. Поэтому... Нет, тем более это лицо с каждой вот это, да, если везде, допустим, возьмем там азиатские там ребята, да, промышленные, на которых мы работаем, там с Киргизстана, Узбекистана, Таджикистана, которые поднимают свои флаги, это лицо своих государств. Да, конечно, да, конечно. То есть Олимпы, Хамасы, Худоловы, Конуни, без, то есть в Москве, Екатеринбурге. Да, да, да. Самаре, хамаджи идет казам зашла, кутиле, дальше больше хамаджи. Да, может, может, везде же турниры проводят. Да, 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 да. Demak, endi do'stlar, sizlarni savollarga men javob bermoqchiman. Juda ham ko'p kommentariyaga yozgan savollar, shu sherlar jangining kommentariyasiga yozgan savollar bu oktagon kichkinaligi haqida. Oktagon haqida men sizlarga aytib bersam, bu oktagonning diametri 5×5, то есть 5 metrlik oktagon. 5 metrli oktagonni qanday oldik? Men oktagon qidirayotdim. To есть men xohlagan oktagonning narxi 350 000 rubl edi.
Bu özgine arzonligi uchun olib qo'ydik bu oktagonni. Hozirgi kunda ishlatyapmiz. Balkim kelajakda kattaroqini olarmiz oktagon. Lekin oktagon kichkinaligi nima tarafdan yaxshi? Boyetslar bir-biridan qochmaydi, qochib urushmaydi. Kichkina joy, faqat rubka. Taqataq, sola-sol, sizlar yoqtirgan narsalar. Bir tarafdan shu tarafi yaxshi. Ha, ikkinchi tarafi to'g'ri bu sizlarni to'g'ri tanqidlaysiz, xudo xolsa kelajakda kengaytiramiz, katta qilamiz. Ну, естественно, aytayapman-ku, hammasi borib pulga taqaladi, finansiy problema 350 ming turadi biz xohlagan oktagon 7 metrlik. Ikkinchisi, parterda nima uchun 30 sekund berilyapti? Deyilyapti, ko'pchilik yozibdi. Parterda ko'pchilik tushunsa, yo'q, xalq tilida o'zi tushuntiraman. Parter deganda bu kurashga kirib ketgan payt ikkita payt yotib bolivoyga olishi mumkin yoki mount ishlashi mumkin. Shu 30 sekundda bizda shunaqa qonun qoida o'ylab topdikki, 30 sekundda turg'izamiz. Nima uchun? Bu birinchidan do'stlar professionalni boylar emas. Bu отборочный turlar. Stoykaga turg'izishimiz sababi boyetslarda ko'pchilik boyets har kun professional darajada trenirovka qilmaydi. Demak, charchab qolganda yotib olishadi, oddiy aytganda. Yotib olib, masalan, bir raund tika turib urishi mumkin, qolgan 2 raund esa charchagandan yotib olishadi, bir-birining ustiga yotib olib urishadi. Bu zrelishni emas, bu unchalik qiziq bo'lmaydi. Shuning uchun benzin tugab qolgandan keyin yotib olishadi, deb aytgan. Shuning uchun biz shunaqangi qonun qoida qo'ydikki, 30 sekundda turg'izish. 30 sekund agar balivoyga olmasa yo ishlamasa, uji turg'iziladi. Bu o'ylaymanki, oddiy va konkretni tushuntira oldim deb o'ylayman. Sharhlovchi haqida ko'p yozibsizlar, kommentator ruscha yoki o'zbekcha gapirsin, kommentator vообще kommentariy qila olmagan deb. To'g'ri, bu narsani o'zim ham sezdim va kommentator masalasida kommentator do'st kimdir tushunmasa aytib o'taman. Bu mana ikkita bu odam urush qilayotganda, o'sha ikkita bayt urush qilayotganda kimdir chetdan turib o'zining fikrini aytib turadi-ku, o'sha kommentator deyiladi. O'sha kommentatorda endi bu turnirimizda professional kommentatorni taklif qildik. Bu M1-da Artur Shurdikov, M1-da shu sharhlovchi, endi shu sharhlovchini rus tilida faqat kommentariy qiladi. Demak, professional darajada kommentariy qiladi. Bu narsani endi o'ylaymanki, bu narsani hisobga oldik. Bu to'g'ri tanqid. Kommentariyalar uchun rahmat. Juda ko'p uchraydigan savol, sherlar jangiga qanday qilib qatnashsa bo'ladi? Sherlar jangiga qatnashish uchun mana telefon raqam ko'ryapsizlar. Shu telefon raqamini WhatsApp'iga ikkita video yuborasizlar. Birinchi video o'zingizlar haqingizda, ism, familiya, qayerdansiz, buyiz, vesiz, yoshingiz va hokazo va hokazo. Bu haqingizda ma'lumot. Ikkinchi video boystenyu, to есть havoda ishlab ko'rsatasiz, nimaga qodirsiz. O'sha o'shanga qarab biz sizni taklif qilamiz. То есть бор болы, то есть to'g'ri havoga ishlamaydi-yu, yuboryapti, qiziqishi bor, yuboryapti, endi biz ololmaymiz, chunki oddiy qilib aytganda u chiqib oktagonda travma olishi mumkin. Yo, sotrisenie. Shuning uchun bu narsa muhim. Do'stlar, yana bir savollardan bittasi, press-konferensiyalar bo'ladimi, yo'qmi? Press-konferensiya albatta bo'ladi, lekin hozir emas, chunki bu bizda отборочный turlar bo'lyapti. Hozirgi kunda 4 ta отбор o'tkazamiz. O'sha 4 ta отборда yutganlarni keyin уже press-konferensiya qilib, o'sha press-konferensiyada kim-kimga vizov tashlaydi, bo'ylarni tahlili va hokazo hammasini press-konferensiyada ko'rsatib boramiz va o'zingizlar ko'rib press-konferensiya bo'ydan ham qiziqroq bo'ladi deb va'da bera olaman, chunki ishlayapmiz buni ustida ssenariy. Yana shuni sizlardan iltimos qilib qo'ygan bo'lardimki, shu ko'ryapsizlar, boyetslar chiqyapti, yaxshi urushyapti, juda ham moshni sizlar o'sha boyetsga ko'ngil qo'yasizlar, misol именно fanat bo'yicha, fanatlik qilasizlar. Albatta uni Instagramiga kiringlar, biz har birta boyetsning Instagramini qo'yamiz. Instagramiga kirib obuna bo'lib albatta iliq so'zlaringizni yozib qo'yinglar. Bizning maqsadam shu, aynan shu boyetslar bizning ligamizda urush qilib, popularni bo'lib, Instagramda popularni bo'lishi. Nimaga? Agar Instagramda popularni bo'lib, qatiyab 15-20 mingta podpisigi bo'lsa, boshqa ligalarga ham qiziq bo'ladi bu boyetslar. Chunki
любой лиге, мана масалан, M1 New Fight Nights ё UFC ни ҳам олайлик, UFC нима учун масалан популярный бойцлар билан контракт тузади? Буни тушунтириб ўтмоқчиман. Агар сизнинг 1 миллион подписчигингиз бўлса, мисол как боец 1 миллион подписчигингиз бор Instagram'da, сиз UFC учун қизиқ бўласиз. Нимагаки сиз UFC ни yana 1 million auditoriya bilan nima qilasiz? Ta'minlaydi. Shuning uchun ham bizni bayetslarga podpiska bo'lib qo'yilar. Shu biz boshqa ligalarga ularni taklif qilganimizdanki, ular nafaqat urush qilishni bilish kerak, balki ularni auditoriyasi ham bo'lish kerak. Shu auditoriya ularni ko'rib, ularni poddeshka qilish kerak. Ular uchun layk bosish kerak, balet qilish kerak. Shu narsa uchun men oldindan so'rab qo'ygan bo'lardimki, har bir o'zingizlarni tanlagan bayetsilarga shu layk qo'yib, ularni Instagramiga obuna bo'lib qo'yinglar. Biz bayetslar bilan ham xudo xohlasa dalcha bo'lishi konferensiyalar o'tkazamiz. Ularni qanaqa qilib Instagramini yurg'izish, qanaqa qilib to'g'ri tegilarini to'ldirish, qanaqangdir professional rasmlar, bizni ligamizda urush qilgan bayetslarni hammasini professional darajada rasm bilan ta'minlaymiz. Bu hammasi hali oldinda. Demak, shu yerda o'ylaymanki, suhbatimizni birinchi qismini tugatsak bo'ladi. Chunki operator ham charchadi. Men gapirsam gapiraveraman. Yana berga hozir bitta video qo'yib yuborsak bo'ladi. Aynan kecha bizni odborishni turimizga juda ham ko'p yosh sportchilar kelishdi. Balki hozir shuni bir taxlab bir 20 minutlik video qilib qo'yamiz. O'zingizlar ko'rib xulosa chiqarib olasizlar. Bilaman sizlar qiziq bo'ladi. Так что gazuyim, videoni ko'ringlar. Albatta like qo'yib kommentariy yozishingiz kerak. Hamma g'omot, xayr. Красавчик, блин. Айтапанку, худо болса өзү şu спортту күчлү развивать кылабыз. Өзбек MMA YouTube'da вообще эң мощный болот. Эни биринчи өзү чыгып алганлар, максат неме? Силарды şu интернетте юлдуз кылып, кем башка организацияларга выход бо бизге да, башка көп организацияларга. Уларга мисал кылың ага. Qaysi organizatsiyalarga vaqt bor? Endi любой organizatsiya, misol mana hozir Asaga bor. Aysida bolalarimiz urushadi, misol Fight Nightda, MMA M1, misol hammasi misol professional boyec. Hammasi professional MMA ham bor. Masalan, Kulakda bor, Nashadelaga bor. Hardcore, u yerda ham bolalar urushadi misol. Xullas, uruvinda qilib, kim u yerga prodvigat qilish. Biz birinchi qo'l, просто start tayyorlab, u tarafga perdavat qilib yuborish. Endi qaraylarda, hozir nima bo'ladi? Bitti mana anketalarda olasizlar. Anketani menga berasizlar. Berganlardan keyin birinchi stoykada ishlab ko'rsatasizlar. Iloji bo'yicha maksimum ko'rsatinglarda, shtobi biz sizlarga shu bir xil sapernik beraylik. O'tgan safar bo'ldi, kimdir profu, lekin как будто urush qilishni bilmaydi, shunaqa ko'rsatayotgan bolalar ham bo'lyapti-da. Просто честный o'zingizlarni sapernigingizlar tushishi uchun честный ko'rsatinglar. Stoykada barbada ko'rsatasizlar, keyin ozgina bo'ysangiz и бўлди, кейин чиқиб кетсангизлар бўларди. Ҳозир кунда 100 дан кўп болларни бугун биз нима қилиб олишимиз керакди? Ўтқизиб олиш керак. Кейин сизларга алоқага чиқамиз, 27-число куни турнир бўлади. Вест қилиш керак. Qanaqa vestasizlar, vest qilish kerak. Hozir yoshini yozish, aqling yetgan vestni yozinglar. Ha, shtobi keyin u yerga borganda misol 3 kilo, 4 kilo bo'lsa o'sha necha sinib qoladi. Keyin sapernik ham aytsam 62 kelsa, agar sen 64, 65 kelsang, sapernik yo'q, 100 qo'ysa, 100 qo'ysa ham yana nima deydi? Da, necha sinib bo'ldi, qo'ydi misol mana bittani tanimaymiz-da bu yerda. Bilmadim, bir ikkita bolani tanimaymiz. Hali qarindosh urug' o'lyapti, tug'dasilar deyapti. Unaqa narsa vobshe yo'q. Даже нет, nima deydi? O'ylanish yo'q-da. Vesiyozdi. Aha. Vesiyozdi. Shu 4 metr vesiy tushgan, tushib qolsa-chi, yo'q.
Ya uje boldu. Agar vesin tushib ketsa, uje boldu. Yozni sapernigini biz ashin qo'yamiz u. Biz nach nima dedi? Kecha misol bizdan bitta bola urushdi, Davlat degan. O'zi 61 urushadigan bola. Kecha 68 urushdi. 68 urushdi. Na, i misol u ko'p bolalar, aslan 57 urushganlar, 62 urushdi. Sapernik rozi bo'lsa urusheraslar. Da. Sapernik rozi bo'lmasligi mumkin. Kimda sizni savol bor edi? Aha. Hozir vesin 74. Bu yerga 70 oldi. Chunki trenerga olmadi, barcha tashiymiz. Malades. Agar 1 kilo, 1 kilo ko'rsatdi. Dopusk 700 gram. 21 kilo tarqsa. Normal. 700 gram. Da, 700 gram mana shu mundan dopusk bo'ladi. Da. 3 kilo, 4 kilo. Misol ana 300 gram. Biz endi 3 kilo, 4 kilo deb aytyapmiz-ku. Lekin 300 gramni misol sapernikga, misol endi qanday? Начальный этапта bu yerda sherdog yozilmaydi. Bular как любительский. Любительский kerak, Abdush urush kerak. O'zlaringni ko'rsatishing kerak, shu bo'ldi. Vali porajeniy yozilmaydi. Misol biz mana professional bolalar biz o'ylanib olib chiqiladi-da, yutkizib qo'ysa bularga minus uzi. Har bitta minus bu, короче, keyin qiyina, o'zish qiyin bo'lib qoladi. Ashunga, bu yerda u narsa yo'q. Chiqish mazza qilib urush kerak bu yerda, Abdushi, для души. Trenovkani to'xtatmanglar. Bu adbor hozir faqat saralash ketyapti. 3-ta 4-ta saralash bo'ladi faqat. Keyin o'sha har bir adbordan yutganlar bilan urushadi. Undan keyin uje biz normal shouni boshlaymiz. Har bitta bayets bilan uni hayoti, nima bilan qiziqadi, nima ish qiladi, qayerda yashaydi. Ну, уже баягы кино болады. Серьёзно, да? Нормально кылып көрсөтөбүз амасы. Чүнчү бу шанс мына болсо. Бу нерселер авал болмаган байетчиларда. Мана өзүбүз канчадан бери спортту ичидебиз, болмаган. Шуну максат кылып бу нерсени кылыпбыз. Ну, нима дейби? Хамайларга омат. Азыр жана битти нима? И битти нерсе балдар мана ичке мисал мана бу жерге, а? Энди Рустам мисал мажбур кыл келмеди. Хамма өзүнүн хоохушу менен келген. Misolda, strakhovochniy misol, hamma meditsinskiy narsalarni aytib qo'yish kerak. Kimda bitta kasal bo'lsa, bu o'ta ответственный narsa. Shu narsalarga o'ta seriozni qarash. Agar bitta problema bo'lsa, tuzalish, lucha urushma, agar travma bo'lsa, o'zingizni ko'rsatib olamanda chiqib, endi как бы не было, nima deydi? Конечно. Bu o'ta sport, nima deydi? O'ynagan chiqishmaysan-da. Ashinga o'ta o'ylanib, o'zlaring keldingda majbur qilgan yo'q. Bu chest, nima deydi? Nima? И самое главное, mana bu yerda hozir videoga tushasa misol Rustamni nimasida hamma ko'radi. И на улице, nima deydi, ko'chadagi urush-burushlar, agar mayerdagi bolalar bizga biz bilan videoga tushib olib, agar ko'cha-ko'chada bitta-bittasini urib urushadigan bo'lsa, bizga gap tayadi. Mana bu tal bizga zalda kelib bolalar suratga tushaylik deydi, keyin ertasiga operalar ustab keladi. Вот это оказывается с вами фоткался deb. Biz aytamiz, keyin suratga tushishga statiya bormi? Shol to'g'ri gapda. Ashinga o'ta poведение, уже mayerga kelishdingmi, senlar bu yerda sportsmensan. Agar chistis sportsmen bo'laman desang, shunaqa o'zlaring ko'tarilib qolsang, o'zlaring hayron qolasan. Shu, yana bir narsa, ko'pchilik o'zi hayron qolayotgandir, o'ylanayotgandir. Biz vizno solyapmiz-a, misol. Bu o'ylaymanki, bu to'g'ri. Rossiyskiy turnirlarda ham hammasi shuni. Nima uchun kerak? Shu pullar yana o'zingizga ketadi. Syomochniy gruppa, prodvijeniye, turnir, bundan biz bir sum ishlamaymiz. Naborot yonimizdan qo'shamiz yana. Bu bor gapdi. Shuncha o'ylaymanki, bu narsani sizlar to'g'ri tushunasizlar. Uyga to'plagan pullarim ketdi. To'g'riga, Aha. Bu arqa qachongacha davom etadi? 4 ta adbor o'tadi. Hozir ikkinchisi mana. Adborning ikkinchisi. Yana 2 ta o'tadi. Lekin hozirgi adbor bilan bundan oldingi adbordagi uje chiqqan bayetlar, birinchi o'rin, yutganlar. Ularni yana qo'yishimiz mumkin. Hozir 3-inchisiga. Endi biz turnirda ko'proq tezroq qilishimiz kerak-da, tushunyapsizmi? Biz har oy bittadan turnir, ikkitadan turnir qilamiz. Ha. Qachongacha qura tashlash namasini bo'ladimi? Qachongacha qura bilan bo'ladimi? Yo, faqat turnir bo'ladi, adbor bo'yicha o'tadi hamma. Yo, конечно, u наоборот, adbor hozir biz yig'ib olish. Adbor qilib talantlarni olish. Talantlarni keyin yana kuchlilar qoladi. Kuchlilar bilan kuchlilar urush qiladi. Keyin bizda poyiz bo'ladi. Denizhniy priz bu. Faqat o'zini VSD absolyut chempionlar poyiz, denizhniy priz oladi u. Aha. Sağ ol. Bu shansga, keyingi bo'ylarga tushishimizdan yana qilmasmiz-da. Keyingi bo'y uni ko'ramiz. Balki bunaqa bo'lmaydi. Kamroq bo'ladi. Hozir boshiga prosta video syomkaga. Hozir bizga bunayda tushuninglar. Mana masalan bitta operator, hozir mana sizlar 60 ta odam o'tasizlar. 60 ta odam bilan borib video qilishda o'zini prosta hisoblab ko'ring. Ha, bu taksi, buni bularda ish haqqi, boshqasi aytayapman, menga sizlarni bir sumingizlar kerakmi? Bu bularda haqqi.
Manşularda işi, çünkü yapsın. Böyle be, o aytep onu ki yani absürt. Ya babur uca bitte siyom ki kendinden kendi uca bu neredeyse palibom az bula de böyleyim ben. Uca bunlar da glamlı siyom ki de oto kim uca hoklasa uca dersi. Ha, dersi yani özünü kendi körsün makna oldu. Ya, yeter adı. İlk samu yani glamlı nima usluyu, o avtomatikki bula çiket adı. Boy öttü, boy günü. Boydan kegin, rezultat aglaşatsa kılınmıydı. Bakar ustamda nimasından çıkma günçü. Mana nasha deyola deyam, hardcore deyam, ham edi kütaslara. Agar kim aşini videoga qo'yib qo'ysa, do'stim qo'yib qo'yibdi. U degan ne prokatet, aşinga kim yozyman kelganlarda aytib qo'yishasan. Ashnaqa usloviyasi bor ekan, nimaga deganda bo'lmasam, rostdan 5 ming emas, bu yerda 20 ming olsang ham bu rasxodlarni qoplamaydi-da. To'g'ri gapda. O'ta aytibman, har shu boyda kim yutgan, kim yutqizdi? Qo'lini ko'tardim, ash narsa chiqmas kerak. Biz YouTube'ga qo'yishimizda o'lin chiqmasligi kerak-da buni. Ustamni kanaldan hamma narsasini ko'rish bo'ladi. I professional rasmli turnirda har bitta narsani sizlarga yana o'zimiz tashab beramiz. Rasmlar. Uni qo'yishlar, qo'l ko'r, kim yutganini bilmas kerak hech kim, tushundingmi? Professional rasmlar bo'ladi. Kim yutgan bilmaydi, faqat chiqmaguncha. Eng muhimi shouda, misol sizlar qanday ну, seri massa bo'lib qolsanglar, hech kim sizlarni nima desam, zamet qilmaydi-da. Show qilib, o'zingizlarni ko'rsatib, qanaydir u buni uni biz toshing bilmaymiz. Intriga deb, bu bo'ldi keyin. Keyin hali press konferensiyalar bo'ladi. Hozir advor shuncha press konferensiya qilmayapsiz. Keyin uje yulduzlar paydo bo'lergandan keyin uje press konferensiya. Mana nashta deyla hardcore hammasi qilyapti-ku press konferensiyalar. Kurtoy qilib press konferensiyalar ham. Da, zallar bo'ladi mana, to'g'rimi? Misol zal ochiladi, ashada tinovka klasslar kelib. Ha, kim agar uje dalchi bo'lishni tinovka qilmoqchi bo'lsa, komanda bilan o'smoqchi bo'lsa, kelib uje tinovka qilaverasizlar. Trenerlarimiz ko'p, mana Sher Muhammad, Najmiddin. Zo'r 10 tonda trenerlar bor bolalar. Hamas professionalni deysiz bo'yichlar. Shuncha nima deyman? Omad yana bir marta aytaman, anketani olasizlar, birinchi manga berasizlar. Stoykada ishlaysizlar. Barbada ishlaysizlar, xavoda ishlaysizlar. Tamam. Biz buni syomka qilamiz, anketalarga olamiz. Keyin bemalol ketsanglar ham bo'laveradi. Kim shoshilyapti, kim uzoqdan kelgan, kim shoshilyapti? Birinchi bo'lib boshlayirsin-da, bo'lsam birinchi bo'lib kelaversin. Keyin ketayotgan paytingizda rasm oladı şu numarada. Fakat yeçingen holatta rasm oluşuz kere. Yeçingen holatta rasm üçü asları, genç çipeteyi rastlı. Böyle, hama kovmat. Geldim o sırada. Kepçi haykız boşluğu. Kırgı mı?
Yok.